hammaga salom bolalar. Komandamiz tarixidagi maktab bo'yicha eng katta o'yinimizni biz o'tkazdik. Nega unaqa deyotganimiz sababi, chunki bu o'yindan oldin uje ajotaj vaqti katta bo'ldi, ahvat katta bo'ldi, Instagramda, YouTube'da. O'yindan oldingi nastroyga keladigan bo'lsak, ko'pchilik bu o'yin qanaqa qilib tashkillashtirilganini kuzatib bordi. Orada konflikt bo'ldi, narigi komanda bilan kelishmovchiliklar. U komanda ko'p karilladi. Agar sizlarni yutsak, nomer 1 media komanda bo'lamiz deb boshqa gap so'z vaqti ko'p bo'ldi. Spor ham ketdi orada. Agar ular bizga 3 ta gol urolmasa, ularning o'yinchisi kal bo'laman deb tashadi. Shuning uchun imini bu o'yinga nastroy eng kuchlilaridan bittasi bo'ldi desak ham adashmagan bo'laman. Xalq bu o'yinni kutdi va biz bu o'yinni o'tkazdik. Bu o'yin qanaqa tayyorgarlik ko'rganimiz, qanaqa o'tgani hammasini hozir shu videoda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bolalarning fikrini ham ko'rasizlar. Xullas, gapni ko'paytirib o'tirmaymiz. Juda ko'p voqealar bo'ldi. Hozir hammasini sizlar shu videoda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Stadionga kelishimiz bolalar. Har bitta lokomotivdagi o'yinimizga kelishimizda bilasizlar biz g'azeta 2 soat oldin stadionga tashrif buyuramiz. I u yoqda bizni yosh bolalar rasmga tushish uchun kutib olishardi. Bu safar uje oldingidan ancha-muncha mashtabniroq bo'ldi. Sababi u yoqda uje mingtadan oshiq odam yosh bolalar kutib turuvdi. Biletga o'chirib mashina yo'lgacha chiqib ketibdi. Shuni ko'rib odam shokka tushib qoldi. Shu narsani ko'rgandan keyin uje miyada shunaqa taassurot qoldiki, shu bu o'yinga tashrif ancha-muncha ko'proq bo'ladi. Avtobusdan tushgan paytimiz biz talpaning ichida qolib ketdik, zo'rg'a stadionga kirib ketdik. Endi uni ichida bo'lgan problemalarni gapirib o'tirmayman, lekin yaxshigina problemalar bo'ldi. U narsani men hozir gapira olmayman. Bolalar, mana o'yindan oldin nima bo'lganini hamma juda yaxshi biladi. O'yin kuni esa bolalar maksimalni 100% o'ziga uverinlikda hamma tayyorgarlik ideal darajada bo'ldi. Hech kimda tramva bo'lmadi. Shaxsan o'zimda ham hammasi yaxshi edi. 100% ga sog'lanmadim. Каждый за каждого выходим, боремся до конца, каждый миллиметр, каждый сантиметр. Боремся до конца. Вышел от работы, ушел. Все, говорят, окей, я устал. Мана ичиндеги ану нарса керек эмас. Внутренний ваш вот этот звезда, звезда не надо. Результат нужен нам. Надо ли бортами будете сидеть? Ради команды. Выходим. Бешеный прессинг. Козели Йонсен. Как кость закинул, все. Уже тушь воля комаса. Ортада ума чыкмасын. Асланцы, кеганы гарса, пушаймон болуп кетсе. Справа играет Уокер. Так, играет профессор и Джасур. Слева играет Джимми. Все понятно? Ортада ойнайды Хави, Веглич, Фара. Фара. Тепада ойнайды Шомон. Онда ойнайды Шен. Нападение Радик. Радик там, блядь, как кость. Хабы всех подряд. Понял? 5 минут отработал, когда ты я устал, все, потом меняем. Все будут готовы. Хама тайот тусы. Узбекистан шоу шоу хвори, да, футбол, да? О, бунаки футболисты, о, я как такой ян, бунак, чрой футбол. Настоящий футбол не нужен для этого. Шеф, надо бежать, бежать, бежать. И агрессивный футбол, агрессивный. Как? Вообще, на фасолочке бей, мадам.
Hali shuncha tayyorlandik o'yinga. Xolis o'zimiz o'yinimiz qilsak biz yutamiz. Bu jahannamda perinastroy bo'lish ham shart emas. Hamma o'zini o'yinini yaxshi biladi, shuning uchun hamma o'zini o'yinini qilsa, xudo xolisa biz xolagan o'yin bo'ladi. Bu shot shot tamomiy bo'lmaydi bo'yinman. Ko'rasizlar, hozir qanaq o'yinga kelganmiz, mana kirib kelishimiz o'zidan bilsak bo'ladi. Keyingi o'yinga shu boshchi avtobus kira olmagan bo'lishi kerak. To'ppa-to'g'ri. Bu bizning yutug'imiz, biz mana hozir shuni qiynalib kirganimiz. Chen Lutchayni mashinada chetda kutib turgandan ko'ra yaxshiroq deb o'ylaymanda. Keyingi safar kiraylik, avtobus yura olmay qolsa, vertolyotda kiraylik. To'g'ri, hamma narsa to'g'ri qotganimiz ko'rinib turibdi shu kirishimiz o'zidan. Endi shunga yarasha bolalarni bizdan zo'r o'yin umidvor bo'lib ana qilishadi, kelishadi. Ko'rish uchun hozir biz kichik bo'ladigan o'yin qilsak, bizga hech kim qiziqmayam qo'yaveradi. Faqat mediada karamlarmasdan mana o'yinni ham yutib qo'yaylik mana. Kibrli bo'ldi. Mediada kibrlab, kibrlanib yo'q-yo'q yomon gaplar qildikmi? Yutib qo'yaylik, darchi ko'raylik shunaqa. Kibr lekin zaten yutib qo'ygan bo'lamizda. Darchi o'zimiz bu obrazni boshqami shunga yarasha o'ynasak ham kichkimizga ilishni gap qila olmaydi hech qachon. Kelgan komandani yutib ketaylik, ustidan o'tib ketaylik, bo'ldi. Bilet sostavi qaranglar, mishiliga bo'lib yozdi-ku. Hamma o'zini o'yinni qilsin, bo'ldi. Xudo xolisa, zamindagilar tayyor tursa, hamma o'ynaydi. Boshidan shotni qilish kerakda yaxshilab, shtobi hamma imkoniyat bo'lsa, tushgandan keyin hamma nima deydi, bu o'yindan maza qilib xursand bo'lib ketish kerak. Hamma trener ham mana shuncha mehnat qildi. Kelganlar ozgincha bo'ldi, lekin o'zi biz bitta oilamiz. Trener hamma bordi mana. Azimaga qo'shildi, Timur aka o'zi vashi hamma oila bo'lib ketgan bo'ldi. Hech kim bir-birini ajratib turmaydi. Shuning uchun hamma bir-biri uchun jonini bersin-da, mana shu yutaylik-da, dalshi keyingi planlarni uje keyingi etaplarga chiqishga harakat qilaylik. Xudo xolisa, o'zimiz o'yinimizni qilamiz. Ko'pchilik u komandaga kam baho berdi. Sababi hech kim u komandani hali tanimasdi. I u yoqda videolardan ko'rib uje xulosa chiqarib qo'yishdi, shu ular oddiy mahalla komandasi deyshdi. Lekin ko'pchilik adashgan edi. Men bilardim, shu ular polnostyu professional futbolistlarni olib kelishini bilardim. Shu sababdan biz ham treningovkalarda maksimalni bor kuchimiz bilan harakat qilib, o'yinga tayyorgarlik ko'rdik. Qaganni bular bilmay qolsa. Ha. Jinni bo'lib qolsa. Hamma o'zining o'yinini qilib, zamindagilar tayyor bo'lsin. Tash-tash-tash chachadi, sraz gapirsin-da, to'polisi bu o'yin bizniki bo'ladi. Xo'rlab yorishimiz kerak. Davay! Davay!
уже слома гапы. Мотивация лишней береш будто шарт емес. Улан хамма гапырган гапы мотивация. Мачта кеген. Ойламыз учун, балелишилу учун, хайратек тренер учун, ислам учун. Ебать, маху учун! Келдіңіз үшін бүгін үш кере. Үшінші адам келді, бұл заряд энергия. Бақат ғалап үшін шығамыз, болды. Үдамыз, бақат үш үшін. Мәне істейлі, болды, бұлтты қамы ұзыны үшінмәс, да. Болды, команды үшін ойнайлы, болды. Каждый, каждый, друг за друга, более поле, да, хар, битты сантиметр, как кураж, ксим, более, ютамас. Не надо, вот сам. Давай, три, четыре. Отволды! O'yin boshlanishi bilan temp juda kuchli bo'ldi, chunki bizi главный целimiz o'yinni boshidanoq pressing qilib, ularni yeb yuborishimiz kerak edi. Biz harakat qildik, lekin narigi komandaning o'yinchilari ham yaxshi tayyorgarlik ko'rgani shundoq ko'rinib turdi. Tayyorgarlikda asosan fizikaga ishlab, agressivroq o'ynashga harakat qildim. O'zi har doim agressivni o'ynaganman va o'yinda kamida bir 4 tami 5 ta bolasini normalni chopdim. Mani zashidnik ko'rmadi. Men iza spinni yugurib Барбаны ютуб, кем битта хато болды, машут. Ану икенчи касанияда слишком олдыге ташавордым, де. Максимально айлантыр удым, чтобы гол болуш үчүн. Өзүм сал нито палазенге түшүп калган үчүн, чапаям анака равновесие жоготуп койгон үчүн кыйшып кетип калды, азгине өзүм сездим. Ну, вроде бы спокойно урса болардо. Boshda где-то 20 минут, 25 минут, даже 30 минут адаптацияга vaqt ketib qoldi, bo'ldi. Lekin tashqaridan qandaydir vahimali ko'ringan bo'lsa, o'yinni ichidan hech qanaqa vahimali emas edi. Bu chunki hamma narsa men orqadan hamma narsa ko'rib, kontrol qilib turdim. Birinchi taymda o'zida ko'plab sportiy momentlar bo'ldi. Sudya ko'p faul berdi. Narigi komanda bilan ham urushib ketdik. Sababi ularning o'yinchisi xatga tushib qolganini bilmay qoldi menimcha. O'sha 5-chi raqamdagi o'yinchisi sal o'zini yo'qotib qo'ydi va bizning komandaga tashlanishni boshladi. Keyin sirasi biz bordik, ularni trenerga gapirdik. To'g'ri tushuntirmoqchi bo'ldik, lekin ular tushunishni xolamadi. I ular polnistu zarubaga mana bu urush stadionda bir-biri bilan o'zini ko'rsatish futbol tomonlama emas. Именно o'sha грязный футбол qilishga harakat qilishdi boshidanoq. Chunki ular hali bunaqa temp ko'rmagan. Come on!
Birinchidan juda qattiq o'yin bo'ldi i men 100% ayta olmayman, shu polnishchi o'yin biz tomonda bo'ldi yoki polnishchi o'yin ular tomonda bo'ldi deb ayta olmayman. Gizeta 60-40 bo'ldi. Ular ham hujumlar qilishdi, lekin xavfli momentlar bizda bo'ldi ko'proq. 2-3 ta birinchi taymda o'zida momentlarimiz bo'ldi, lekin biz ulardan foydalana olmadik. Shuning uchun birinchi taymda biz 0-0 o'ynab chiqib ketdik. U narsa albatta Nargi komandaning foydasiga o'ynaydi, chunki butun muxlislar ham, biz ham, Nargi komanda ham birinchi taymda o'zida bizni 2-3 ta golimizni kutishgan. Chunki Nargi komanda ham shunday qo'rquv ko'rinib turdi ko'zida. Keyin biz razdevalkaga kirib, birinchi taymni xulosa qildik, nimalar bizga yetishmagani i shu narsalarni ustidan o'sha 15 minut ichida ozgincha fikrlashib, to'g'ri qarorni keltirib, ikkinchi taymga ketdik. Qanaqa o'tirsam ya, bolalar qanaqa o'tiribdi, nomi? Bunoqa o'tiraman. Birinchi taym keladigan bo'lsa, ustanovka bor edi bizda, linni передачи диагональ bilan. Lekin sal o'sha narsani ozgina zaishtirib, men shu sabab katat qilib, keyin linni qilsa bo'lardi, biz сразу rozgirish, сразу oldiy pas bo'ldi, bu to'g'ri o'rtadagilar podmasnom deydi, qop ketdi, u yoqqa podbor yugur. Bir yapad burgu gur. İyi uzun zaman oyunu ona korsutamadı. Emin de karotki paslarla. Kopra dinle oynadı. Biz üçte bunda tepkisi oynamayalımız. Ben bile mesela yoyulup yetkendiniz. Prem, bunda tepkisi bulduk. Üçte ortada biz de oyun çıkalım. Pressing rapada ishga chiqadi, zaychining oldiga chiqadi, o'rta yoyilib yotibdi. Ular chiqib ketgan payt bo'ldi, faqat 4 zaychining qarshi qo'li 6-4 chiqib ketdi, bolalar. Bilek o'rta qani bizda yonma-yon yuringlar, kaktak. Boshida tushganlar ham. O'rtani yo'qotmaylik, futbol bu. Так, молодцы, в принципе, неплохо, просто пару моментов было, надо было забивать там, братан. Такие моменты нельзя пропускать. Головой, зарты гол нам. Али, бля, как там уже не попасть, бля, шамон? Просто вам, сам, они как кандидат, будь спокойно, будь. Будь, будь спокойно, нам, бля. Блядь, бля, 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 харей, а? Явно кушаем, бля, явно кикеля кушаем, ну, будь, будь, кинь, давай. Тыкили, тыкили, что тортар, будь, кикили. Как тыкили, бля. Pressing qo'yamiz, faqat nimada ishlar o'zi boryapti-da, o'rta yer chiqsin, zashning hamma o'zini o'yinchisi bilan chiqsa, bitta kerot qoldi, bo'ldi, chiqib ketyapti. Hamma borsa, urushib, charchab o'lib qoldi keyin nimada ishlar uchun. 5 marta, 6 marta mana o'ynasak bo'ladi orqada. Jas bilan Laz bilan yana yo'qmi oldiga bu yerda yana orqa bir marta. Mana shu yer aylanib suv bo'ladi, uni kutyapti, kelmayapti. Biz 2 ta pas qo'yamiz, bamdan qushatrik gruzit i sham gruzit andi bo'ldi, anaqa ham Jahon ham yugurur. 5 marta, 6 marta aylanib suv bo'ladi orqada. Laz bilan jas bilan ikkita krayni beradi. Mo'jiza. Bir kala ochiladi o'zi. Napada ishlar Jahon. To'g'ri. Tushdi. Tars-tars deb qo'rqmay, o'ylab olsa, yo'q pas beraymi joniga yo'rtib kirib ketdi. Сейчас поэтому, ребята, самое главное, пожалуйста, это что вам стыдно за себя не было. Первый тайм меня полный. Вообще свой футбол не играли, да? То, что неделю назад было против второй лиги, забудьте нахуй. Сегодня хорошие ребята, да? Они, бля, приехали сюда и все думают, ебать, они наравне с Амонтом Бойс играли. На свою эмблему посмотрите, мы пиздец, год не башли. Это наша пятая игра и второй тайм, сука, чтобы мы 5 голов нахуй забили. Другой задачи больше нет, мы должны сейчас уничтожать их нахуй. Только вот это, ребята, поэтому давай, мы ебаны, Амонтом Бойс. Чикшимы знал, он Карен Олдом Зеке. Gap etdi, o'shandan keyin bo'ldi. 10 minutdan 15 minutdan gol urdi. Fitnaning chiroylisi bizda. Golvani ham eng chiroylisi bizda. Yeah!
штрафной болды, у мене точкам маз, леген канадыр юрейден сез трудым, да, аз барып тепшим кереді. Мен коптон алдым, кем мен бите теп кори дедім. Канадыр юрей сезді, кемед апасни болады деп. И Русия мич канағы наразылығы болтырмады, болды, давай деді. Русия кеттім, коптон үстен югур кет деп, коптон койып тептім, стенканы баш етейді, рикошет болды, крикетті. Айда барбага чуштам нападающий билан уланики. И барбаны юттым деп бизнинг тарафига ундан копто кетти. Қарасам, как раз идеальный момент шу қилишга. И машина нарса қилдим дек, қизил платокли. Zonani ochilgandan keyin Shahri birga bir qochib ketdi. Ikkinchi goldan keyin o'sha komanda ham ularniki to'kilib tushdi. Yana boshqa momentlarimiz bo'ldi. Ko'proq ursak bo'lardi, lekin shot yomon emas. Ben de şıkkı alıp almayayım mı?
To'g'risini aytsam, ana shu bola sochini oldirmasa kerak deb o'yladim. Ya'ni gapiga javob bera olmasa kerak deb o'yladim. U yaxshi gapiga javob bera oldi, no lekin olganimda takoy nima desa bo'ladi, bir maza qildim-da, borib shunday ushlab turib, jostka takoy qattiq. Va hamon oldi olib tashadim sochini. Shuning uchun kamroq gapirish kerak. 3 ta gol, tam 4 ta, 5 ta. Menimcha bu hammaga ham dars bo'ldi. Men bilan sport o'ynashda oqibati nima bo'lishini. Hozir bu o'yindan keyin yana boshqa komandachilar chiqotdi. Daje bunaqa informatsiya bor, to shu bo'ldi, biz Anont bilan kelishib qo'ydik, biz Anontga qarshi o'ynaymiz. Bolalar, bu narsaga ishonmanglar, bu dezinfo. Bunaqa hech qanaqa boshqa komandalar bilan kelishuv yo'q. Endi bitta savol tug'ilyapti. Imminda biz mana shu vazifa qilganimizda boshqa komandalar qatdi. Black Bullsga mana respekt, chiqib andan qilishdi, vazif tashashdi, biz ham o'ynadik, lekin o'sha boshqa bunaqa shans hech kimga berilmaydi. Agar mabodo o'ynamoqchi bo'lsanglar, 10.000 dollar stolga shuna qo'yinglar. Mana chiqib sizlarni ham yutib qo'yamiz. Shu ko'rinishda bolalar, biz 2-0 yutdik va baliqlarni yaxshigina qovurib, yevordik degan bo'ladi. Xullas, ko'pchilik gapirayotdi, katta ketmanglar, bunaqa bo'ladi, unaqa bo'ladi. Lekin bu kibr yoki katta ketish emas, bu o'zimizning komandaga bo'lgan ishonch. Biz gapirdik, mana Xudoga shukr, gapirgan gapimiz ustidan ham chiqdik. 2-0 ishonchli tarzda g'alaba qozonib, biz ham yuzimiz yorug' bo'ldi, muxlislarning ham yuzi yorug' bo'ldi. Birgalikda O'zbekistondagi media futbolni cho'qqilarga yopib chiqib, O'zbekiston nomini tepalarga ko'taramiz, xudo xolasa. Sizlarning poddeshkingiz bizga kerak. Bu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bolalar 25 mingta like yig'amiz. Menimcha normalli son, 25 mingta like biz bemalol yig'a olamiz. Maksimalda biz bilan birgalikda shu o'yinni o'tkazishingiz uchun bu videoni tayyorladik. Hamma narsani ko'rsatishga harakat qildik. Shuning uchun bizdan mehnat, sizlardan poddeshka va biz birgalikda o'sishda davom etamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.